Assalomu alaykum. Alloh kuningizga xayrli va barakotli qilsin. Honda Crider bir turbali, bir atmosfera turbaliga. Turbina. Bir turbina atmosfera emas ekan. Bir turbina mana. Uzunligi 4.7 mi? 4.7. Malibu'ga yaqinroq, Malibu 2'lerga. Biz Gakayon S'i sotganmiz mana. Shu S'ni atrofidagi mashina balandligi ham, bo'yi ham, uzunligi ham oldi ko'rinishi mana dinam aerodinamikni holati oldi ko'rinishi faralarini ko'rtirasizlar. Maqtash hojati yo'q, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Biz faqat ko'rsatamiz. 360 bo'lmaydi bunda. Bu prosto bo'lgani uchun 18 milli mashina lyuki bor, shtorka. Hop, bezprovodnoy bor ekan. Orqa tomonidan ko'rinishi ko'rtirsan, juda katta mashina. Hozir indeks bozorga kelgan, kelib ko'rishingiz mumkin. Zakaz olyapmiz 215 ga 55 16 talik. Orqadan ko'rsatamiz, orqalari. Oddiy paslari. Xo'p, Kraiderni mana bu lyuki, bagajdagi lyuki, bagaj tomonda ochilib yopiladi, ha? Hech qaysi bir mashinada yo'q narsa ekan. Ba'zi mashina qimmatbaho mashina bor, lekin oddiy mashinalarda hisoblaganda. Mana manosiga nima deysizlar? Stakanchik qo'yadigan mana manosini tilchasi bo'ladi. Buni bosib chiqarsa bunga ulanadi. Mana qimillaydi, tepa pastga bo'lmaydi. Zamok bo'lar ekan. Crider. Honda Crider. Orqadan ko'rinishi deflektor ikkita USB-si bor ekan. Deflektor oldi ko'rinishi tepada lyuk bilan shtorka. Manosi ham bor mana. Kalitsiz ochishi bor. Elektr paket, ruchka. Bunisi ruchnoy bo'ladi. Rul, multirul, bu taraf yok, display var, start stop, yandırmak için start stop kaliti sağlayınızda bana o siyahını bölgede, skorslar, avtomat karabka, içki salon cirali kılınken, onun planı bu yumuşak, bu plasması iken, bardaçok, kol koyadigan iler, bar. Parkovka orqa N neutral DSL DSL bor ekan. Mana avtoparki Eco bor ekan. Brake hold bor ekan. Avto off bor ekan. Bu yerda mana telefon qo'yadigan va stakanchik qo'yadigan ham bor. Tepada yana telefon qo'yadigan joy ham bor ekan. Ko'rinyaptimi? Telefon bez provodnoy zaryadka yo'q. Zaryadkaga alohida joy mana. USB universal port. Endi motorni ko'rsatamiz. Orqa bagajni ochamiz. Oldini ham. Juda zo'r mashina, yana plavniki ham bor ekan buni. Bakovoyda yonib turadigan bor ekan. Mana motor. Bir turbinli motor, mana shu bular. 3 silindrli ekan. Rasxoti hozir mana bu yerda rasxotini yozib qo'ygan. 6.2 515 6.12 592. Eng ko'p rasxoti 6 bo'lar ekanda maksimum. Mana bularni hammasini xarakteristikasi 2023 12. Xo'p. Bagajini ko'rsatamiz. Xo'p, mana 500 litr bagaj. Mana katta ochiladi. Juda katta. Orası mana masofasi sal qisqaroq, lekin ba'zi gabaritlarsa chiqib pastimiz zapaska bor, yana o'ta chuqur zapaskani olib qo'ysa yana qo'shimcha joy bo'ladi. Kimlardir gaz qo'yadigan bo'lsa ham mana bu yerga katta 100 talik qo'yishi mumkin. Mana bu yerda lyuk. Ichki salonga haliga holat aytgan ko'rsatdik. Kichkina lyuki bor. Bagaj.
telefon qilinglar. Mana shu yerdan zakaz olyapmiz. Nalichi ko'rib, namunasini ko'rib shu mashinaga 18 ming to'lov qilsanglar 30-50 kunda atrofida mashina kirib keladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.